Ketaman onamnikiga. Ket onangnikiga. Mandan nima yomonlik ko'rdingiz? Ust-boshingiz toza, ovqatingiz tayyor, nima qilay yana? Sal o'zingga qarab yursang, o'lasanmi? Odamlarni xotinini qara, labini botoks qilib, bu yoq bu yog'ini anaqalar qildiryapti eri uchun. Sanchi, kir sovunda ham cho'milasanmi? Mandakasini topolmaysiz. Nimaga topolmayman? Shunchasi oyog'im tagida, "Aka, gaplashaylik, nomeringiz nechi?" deydi. Ha, san manga aniq qilasan. Bor, ket. Qarang, ketyapman lekin. E, ketsang ket, e, 10 marta aytding ketaman deb. Ketamanmi? Ketaman. Asalchaki bu. Buni o'zing yasadingmi? Ha, siz uchun yasadim. Bitta ushlab ko'ray. E, nimani ushlaysiz? Materialini ushlab ko'ray, temirmi bu? Qanaqa temir bu? Elektromobil odam bu. Odamni ham elektromobili chiqdimi? Конечно, zamon rivojlanyapti. Bitta ushlaylik. To'xtang. Elektromobil odam.